Kuni kecha Facebook'ta bir ma'lumotga ko'zim tushdi. Namanganda 68 yoshli shaxs 7 yoshli qizga tahdid qilib, o'zining g'arazli niyatini amalga oshirishga harakat qilgan. Holat bir oy avval sodir etilgan bo'lsa-da, shu vaqtga qadar chora ko'rilmayotgani jabrlanuvchining onasi tomonidan aytilyapti. Jamoatchilik faollari ushbu ishni sodir etgan shaxs ichki ishlar organlari sobiq xodimi, ukasi esa tartibot organlarida ishlayotgani uchun chora ko'rish paysalga solinganini iddao qilyapti. Demak, ijtimoiy tarmoqlarda chiqishlar bo'ldi, jamoatchilik muhokama qildi, bu mavzu shov-shuvga aylandi va undan keyin mana shu masalaga e'tibor qaratilgani aytilmoqda. Muxbirimiz manzilga borib, qizning onasi bilan suhbatlashdi. Shuningdek, tekshiruvdan o'tkazgan shifokordan ham intervyu olgan. Joriy yilning 27-mart sanasida Yangi Namangan tumanida joylashgan 70-maktabning 1-sinf o'quvchisi pedofilning qurboniga aylandi. 7 yoshli qiz do'konga ketayotgan vaqtida Matiz avtomobili haydovchisi 68 yoshli erkak uni aldov yo'li bilan o'z avtomashinasiga aynan shu yerda chiqarib olgan. Uni ichida meni qizim o'sha nomusiga tegishga harakat qilgan. Baqirsam, mana shu qo'limdagi atvorka bilan tiqib o'ldirib ketaman, mana mana shu soyga tashab ketaman deb qo'rqitgan. Yolg'iz ona qaramog'idagi qizning ruhiy holati keskin o'zgarganidan xavotirga tushib, buning sabablarini bilishga urindi. Bo'lgan voqeani menga aytmagan. Jiyanim orqali bildim bu narsani. Qizning salomatligi yomonlashgani bois onasi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Namangan filialiga murojaat qildi. 27 kuni soat 7 chamasida kelgan, qizarish, ozgina shish bo'lgan. Uchastkoga chaqirganmiz. Keyin ularning ham yonida onasiga ekspertizaga borib tekshirilishdan o'tishini tayinlaganmiz. Vaziyatga to'liq oydinlik kiritish maqsadida sudga oid tibbiy, biologik, kimyoviy, shuningdek ruhiy holatni aniqlash uchun sudga oid psixologik ekspertizalar tayinlanib, xulosalar olinmoqda. Ayni paytda bolalar ombudsmani mazkur holatni o'z kuzatuviga olgan. Ta'kidlash zarur, bolalar ombudsmani har qanday bunday holatlarda bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonlikka oid bo'lgan jinoyatlar yuzasidan o'z kuzatuvini davom ettiradi. Hozirda mazkur ish alohida nazoratda, holat yuzasidan qo'shimcha ravishda albatta ma'lumot beriladi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari tergov harakatlari davom etayotgani bois rasmiy munosabat bilan cheklanishini bildirdi. Shuningdek, dastlabki tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha gumonlanayotgan shaxs ichki ishlar organlarida hech qachon ishlamaganligi aniqlandi.